Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda puli yengil va ходовой narsa bo'lgan choynaklar, xo'p, бокал va grafinlarni обзор ini qilib o'tamiz. Bularni обзор ini qilganmiz. Yangi partiyasi keldi. Narxlari bilan обзор qilib o'tamiz. Обзор dan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga комментария, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Обзор ni boshlaymiz. Ko'rishlaring mumkin. 1 litr shu йодовый choynagimiz. Xo'p, ushlagichi yo'qmi deganlar uchun pachkasiga sig'maganligi sababli дур ini tevaga pastga, болт ini past tevaga qilgan bo'ladi. Buni o'rnini almashtirib qo'ysalar ham bo'ldi, tayyor. Uchida, xo'p, сетка sidan ichida uchiga ilib qo'yasizlar, shama ushlaydigani 1, xo'p, 1,5 ko'rishlari mumkin. Йодовый choynaklarimiz va 1.8. Bularning narxini 1 litrimiz 21 ming, 1,5 22 ming, 1.8ini 23,5 ming qilib beramiz. Оптом ga ham, donaga ham shu narx. Оптом ga 5-6 коробка ga tushishi mumkin. Har bittasi коробка sida 24 donadan bo'ladi. Hisoblayni olib, iltimos, aloqaga chiqqanda to'g'ri ma'lumot so'rashlarini so'rab qo'ygan bo'lamiz. Videomizga like, videomizga комментария, kanalimizga подписка. Ko'pchilik bizni obuna bo'lmasdan tomosha qilishyapti. Iltimos, obuna bo'lib, like bosib qo'ysalaring ko'pchilikka manfaatli bo'ladi, ko'pchilikka tarqaydi videomiz. Bizga ham juda ham katta motivatsiya bo'ladi. Бокал larimiz ham yetib keldi. Ko'rishlari mumkin, ikki xilidan yetib kelgan. Xo'p, ochib ko'rsatamiz. Pachkada 6 tadan bo'ladi, ko'rishlari mumkin. Buni ham обзор ini qilib o'tganmiz. Yangi partiyalarimiz keldi. Yana bir обзор qilib o'tamiz, xudo xohlasa. Обзор qilyapmiz mana. Xo'p, ko'rishlari mumkin. 6 ta bo'ladi, narxi 35 mingdan. Xo'p. Bunisini ham ko'rishlari mumkin. Sifati mana juda ham ajoyib. Red Cherry firma, ko'rishlari mumkin. Xitoy mahsuloti. Pachkada 6 donadan bo'ladi. Narxi 35 mingdan. Videomiz yoqqan bo'lsa like, videomizga комментария, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Bemalol aloqaga chiqib, xarid qilishlari mumkin. Do'konimizga kelib xarid qilishlari mumkin. Доставка xizmatimiz mavjud emas. Xo'p, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Rahmat. Kanalimizga подписка bo'lish esdan chiqmasin. 3 xil grafinlarimiz yetib kelgan. Ko'rib o'zlaring baho berishlari mumkin. Bu yengil, lekin o'zi ходовой. Xo'p, birinchi guli ko'rishlari mumkin. Gullari ajoyib йодовый grafinimiz. Grafin alohidalik so'raganlar uchun. Oppog'i plastmassa qattiq ushlaydi. Kuygan suv, kompot kuyganlarni tushib boshqa bo'lib ketmaydi. Bu birinchi guli. Bunisi ikkinchi gul. Ko'rishlar mumkin. Bunisi ham chiroyli. O'ziga yarasha ajoyib. Xo'p. Bunisi uchinchisi. Ko'rishlar mumkin. Chiroyli va ajoyib. Hammasini qopqog'i plastmassa bo'ladi. Narxini ichdan eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga комментария, kanalimizga подписка. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Manzilimiz Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Grafinlarimiz narxini 40 mingdan qilib beramiz. Donaga ham, оптом ga ham bir xil. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar.